O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Botanika Instituti qoshidagi botanika bog'ida biotexnologiya laboratoriyasi ochildi. Mazkur laboratoriya in vitro usulida botanika bog'i kolleksiyasining qimmatbaho namunalarini barqaror ko'paytirish uchun ilmiy asoslarni ishlab chiqadi va O'zbekiston florasining noyob va yo'qolib borayotgan qurg'oqchilikka chidamli o'simlik turlarini mikroklonal ko'paytirish bo'yicha tadqiqotlar olib boradi. Birinchi navbatda ularni genofondini saqlab qolish, ya'ni tabiiy populyatsiyalarga qaytarish. Ikkinchi navbatda ularni kimyoviy tarkibini, ya'ni in vitro sharoitida olingan o'simlik bilan tabiiy sharoitda o'sgan o'simlikning kimyoviy tarkibini miqdor jihatdan aniqlash kabi ishlar maqsad qilib qo'yilgan. Mana ko'rib turganingizdek, bu tur hozir virula, ya'ni kovrak turi bilan ishlanmoqda. Kovrak turini İki xili, ya'ni qizil kitobga kiritilgan tojik kovragi va sumbul kovrak bilan ish olib borilmoqda. Ushbu o'simlikni laboratoriya sharoitida somatik embriogenez orqali ko'paytirish ishlari amalga oshirilmoqda. In vitro sharoitida 5-6 oyda virula turlarini grunt sharoitiga adaptatsiya qilish mumkin. Nechta ko'chat chiqarsa bo'ladi, ko'rdingizmi? Nemal qarang, in vitro sharoitining afzalligi ham shunda. Masalan, bunda bitta urug' ekib, undan 10 tagacha o'simlik olish mumkin. Ya'ni bitta urug'dan bir nechtalar, 10 talar, 20 talar somatik embrionda hosil bo'ladi va u embrionlarning har biri kelgusida yetuk o'simlikka aylana oladi. Masalan, oddiy vegetativ yo'l bilan ko'payganda, ya'ni tuproqda ko'payganda bitta urug'dan bitta o'simlik chiqadi. Lekin in vitro sharoitda ko'paytirilganda esa yuzlab Loyiha qiymati 4,5 milliard so'm bo'lgan ushbu laboratoriya botanika bog'i mablag'lari hamda uning texnik bazasi O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan moliyalashtirildi. Aniqrog'i 2021 yildan 2024 yilgacha moliyalashtirilgan in vitro usulida dorivor o'simliklarni ko'paytirish va tashkil etish texnologiyasini yaratish amaliy loyihasi mablag'lari bilan to'liq ta'minlandi. Laboratoriyada qizil kitobga kiritilgan o'simlik turlarini mikroklonal ko'paytirish ishlari amalga oshiriladi. Loyiha doirasida laminar shkaflar, quritish pechlari, zarur mebellar, avtoklaflar, asboblar, reaktivlar va boshqa ko'pgina uskunalar xarid qilindi. Zarbatangizda har xil kontinentlardan olib kelingan o'simliklar, Aşı olsun, vegetatif ve generatif orkali buna bu paylaşıldı. Çünkü aşı ilgili aşı usulüklerini in vitro usulü orkali kubaydırış ve batanik organizasyonu boyutuş maksatını aşı gerçekten bir laboratuvarı teşkil edildi. Neydi bana kadar? Ama şu ağzın kolundaki itişte neşte uygu var? Bitti mi demez, bitti. Ancak uzun bir bağ. Lekin mashu o'simlikda deydi 10-15 ta. Lekin mashu o'simlikda bitta urug'dan olinadi. Bitta urug'da mana ko'paytirilgan. Ha, bitta urug'dan mana bitta urug'dan 10 ta 100 tagacha ko'paytirish mumkin. 100 tadan ham emas, 1000 tadan 1000 tagacha ham ko'paytirish mumkin. 1000 tagacha ko'paytir degan deyil. Buni nega degan joyimiz bormi? Ha, albatta. Qancha yer berilgan? Bizda tiplitsada berilgan. Keyinchalik mana farmatsevtika klasteri plantatsiyadagi ham eksib oladi. Bundan tashqari farmatsevtik kompaniyalarga taqdim etamiz. Mana masalan, sizni qo'lingizda hozir ferula ungemia severcini. Ungemia severcinida tarkibida likanin bor. Bu adhartivish bronxit nima kasalliklarga qarshi vosita. Mana tabiatda aholi polnosti mana populyatsiyalarni yig'ib oladi. Va farmatsevtik kompaniyalarga topshiradi. Chunki bu xom ashyo sifatida juda nima deydi, juda muhim o'simlik. Biz esa mana in vitro orqali buni ko'paytiryapmiz va keyinchalik farmatsevtika kompaniyalariga masalan taqdim etishimiz mumkin. Ana endi nozik masalani ko'tardingiz. Mana hozir farmatsevtika korxonalari ko'pi aholiga pul berib, ma'lum bir haq evasiga shu tog'lardagi noyob-noyob o'simliklarni terib olyapti. To'g'ri. Lekin buni hozir kichkina ko'paytirish o'ylayapmanmi? Yo'q. Aynan mana shu ish bilan hozir shug'ullanadimi laboratoriya? Shu yo'qolib ketayotgan juda kam. Qizil kitobga kiritilgan. Yo'q, bunaqa laboratoriya. Menimcha yo'q.
bir iki laboratuvarı var, doğru. Doğru. No, bana Fenler Akademiyası'ndan dedi, ben sana laboratuvarımız. Bu, yine maşo, noyop, özümlüklerini kopartışla işleyelim. Ta'kidlash joizki, laboratoriya prezidentimizning 2017-yil 1-noyabrdagi ilmiy tadqiqot muassasalari infratuzilmasini yanada mustahkamlash va innovatsion faoliyatni rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori doirasida yuqori samarali suyuq xromatograf mass spektrometrni sotib olish imkoniyatiga ega bo'ldi. Ushbu uskuna dorivor o'simliklardagi biologik faol moddalarning tarkibi, shuningdek to'qima kulturalarida fundamental va amaliy tadqiqotlar o'tkazish imkonini beradi. In vitro o'simligidan chiqqan bag yoshini xollarni biz adaptatsiyaga, ya'ni issiqxona sharoitiga o'tkazib, o'shalardan ko'paytirmoqdamiz. Hozirgi kunda mana shu har bir o'sha in vitro laboratoriyasidagi yoshni xolchalarni mana kasetalarga ekib, stakanlarga ekib, moslashtirib, keyin ochiq havoga chiqarib o'stiramiz. Bu qanchada moslashib ketadi endi? Bu o'simliklarimiz 6 oydan 9 oygacha moslashib ketadi. So'nggi yillarda cho'l hududlarining kengayishi, global iqlim o'zgarishi tufayli sho'r va qurg'oqchilikka chidamli manzarali mevali va introduksiya qilingan o'simlik turlarini ko'paytirish va saqlash maqsadida in vitro texnologiyalari keng joriy etildi. Bu amaliyot degradatsiyaga uchragan yerlarni o'zlashtirishga imkon beradi va kelajak avlodlarning biohavfsizligini ta'minlaydi. Bundan tashqari, ushbu texnologiyalar botanika bog'larida noyob, yo'qolib ketish xavfi ostida bo'lgan o'simlik turlarini, shuningdek, manzarali va mevali ekinlarni ko'paytirish va sotish bo'yicha ishlarni keng yo'lga qo'yishga xizmat qiladi.